Sirdaryo viloyatida kasbiy ta'lim tizimini xalqaro standartlar asosida rivojlantirish, ishlab chiqarish ta'limi ustalarining malakasini oshirish va ularni zamonaviy talablarga mos ravishda baholashga qaratilgan muhim jarayonlar izchil davom etmoqda. Joriy yilning 4-aprel kuni Sirdaryo Ilg'or kasbiy mahorat texnikumida Toshkent xalqaro sertifikatlash akademiyasi huzuridagi Personal o'quv markazi tomonidan viloyatdagi kasbiy ta'lim tashkilotlarining payvandlash yo'nalishi ustalari uchun xalqaro sertifikatlash sinovlari tashkil etildi. Sirdaryo Ilg'or kasbiy mahorat texnikumida payvandlash yo'nalishi bo'yicha ishlab chiqarish ta'lim ustalarining malakasini xalqaro talablar asosida baholash jarayonlari bo'lib o'tdi. Unda viloyatdagi kasbiy ta'lim muassasalaridan 20 nafar ishlab chiqarish ta'lim ustalari ishtirok etib, o'z kasbiy mahoratini sinovdan o'tkazdi. Bugungi tadbirdan asosiy maqsad texnikumdagi payvandlash kasbi bo'yicha ishlab chiqarish ta'lim ustalarini xalqaro ISO 9606 standartining birinchi qismi bo'yicha baholashdir. Bu nima beradi? Texnikumda mana shu sertifikatni qo'lga kiritgan ishlab chiqarish ta'lim ustasi bemalol xalqaro standartlar bo'yicha dars bera oladi va o'zini qo'l ostidagi o'quvchilariga dars berib, buning natijasida bizning o'quvchilarimiz bir yo'la ikkita hujjatga ega bo'ladi. Birinchisi o'sha O'zbekiston Respublikasi diplomiga va hamda sertifikatsiyada muvaffaqiyatli o'tgan o'quvchilarimizga xalqaro ISO 9606 standart bo'yicha sertifikatsiya beriladi. Bizning o'quvchilarimiz bemalol xorij mamlakatlar ishlay olish huquqi beradi. Mazkur baholash jarayoni oddiy imtihon emas, balki ustalarning bilim va ko'nikmalarini xalqaro sertifikatlash tizimlari asosida kompleks tarzda aniqlashga qaratilgan muhim bosqich hisoblanadi. Jarayon davomida ishtirokchilarning zamonaviy payvandlash uskunalari bilan ishlash mahorati, texnologik aniqligi, bajarilgan choklarning xalqaro standartlarga muvofiqligi hamda ishlab chiqarish madaniyatiga rioya etish darajasi alohida mezonlar asosida baholandi. Shuningdek, ustalarning ish jarayonini to'g'ri tashkil eta olishi, xavfsizlik qoidalariga amal qilishi va kasbiy yondashuvi ham e'tibordan chetda qolmadi. Sinovlar xalqaro talablar asosida tashkil etilib, unda xorijiy ekspertlar ishtiroki ta'minlandi. Bu esa baholash jarayonining shaffofligi, xolisligi va ishonchligini yanada oshirdi. O'tkazilayotgan sertifikatlash jarayonida ishtirok etyapman. Ushbu standartlarga javob beradigan darajadagi sertifikatga ega bo'lamiz va bu sertifikat orqali biz qo'limizdan chiqayotgan o'quvchilar albatta O'zbekistonda diplomi hamda xalqaro talablarga javob beradigan darajadagi sertifikatga ega bo'lib chiqishadi. Jarayon ikki bosqichda ko'rgazmali, amaliy va nazariy sinovlar shaklida o'tkazildi. Amaliy bosqichda ustalar o'z mahoratini bevosita namoyon etgan bo'lsa, nazariy bosqichda ularning kasbiy bilimlari chuqur tahlil qilindi. Mutaxassislar fikricha, bunday xalqaro baholash tizimi bir qator muhim imkoniyatlarni yaratadi. Xususan, ustalar xalqaro darajadagi sertifikatlarga ega bo'lish orqali o'z malakasini jahon miqyosida tasdiqlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu esa o'z navbatida ularning bilim va tajribasini o'quvchilarga yanada sifatli yetkazish, zamonaviy texnologiyalarni ta'lim jarayoniga keng joriy etish imkonini beradi. Sirdaryo Ilg'or kasb mahorat texnikumida Sirdaryo viloyatidagi texnikumlarning 20 nafar ishlab chiqarish ta'lim ustalari payvandlash yo'nalishi bo'yicha xalqaro darajadagi baholash jarayonlarida ishtirok etmoqda. Ushbu jarayon shunchaki imtihon emas, balki ustaning mahoratini